Qadim Sharq İslom dunyosi iftixori darajasidagi avliyolari, aziz zotlar bilan sharaflangan qutlug' maskan, nomi 7 iqlimga ma'ruf va mashhur buyuk allomalar, shoirlar kamol topgan yurt. Fors tojik mumtoz adabiyoti asoschisi, ulug' mutafakkir shoir Abu Abdulloh Ja'far bin Muhammad Rodakiydan adabiy tarixiy manbalarga ko'ra taxminan 700 mingdan 1 million 300 ming misragacha meros qolgan. 1956-yilda Rodakiyning 1100 yilligi munosabati bilan uning she'rlari bir yerga jamlanganida 1840 misrani tashkil etgan. Rodakiy ijodi tadqiqotchisi Sadriddin Ayni ustoz Rodakiy o'z she'rlaridan devon tuzgan dastlabki shoirdir deb ma'lumot beradi. Asr oxirlarida yashagan Nizomiy Aruziy Samarqandiy o'zining Chahor maqola degan juda ham qimmatli bir asarida Abu Abdulloh Rodakiy to'g'risida bir juda ham bir go'zal bir hikoyatni keltirgan. Bu hikoyat bo'yicha kunlardan bir kuni Somoniy amirlardan Nasr II o'z qo'shinlari bilan, lashkari bilan, butun vazirlari bilan, arkon davlatlari bilan Xorasonga boradi, Buxoroda va Hirot degan shaharning atrofidagi Bodg'is degan bir mavzeda bir go'zal bir ob-havosi, bir juda so'lim bo'lgan va ko'rinishi ham va manzaralari so'lim bo'lgan bir go'shada makon tutadi va u yerda anchagina qolib ketadi. Bu bir oy emas, balki bir necha oyga cho'ziladi bu o'sha yerda qolib ketish. Natijada qo'shinlar o'rtasida norozilik paydo bo'ladi. Vazirlar juda vatanni sog'inadi. Sipohilar, vazirlar, arkoni davlat oiladan uzoq, shahridan, vatanidan uzoq, ayrilib, nima? Joniga tekkandan keyin buni bir chorasini izlaydilar va shunda Nasr II bilan birga bo'lgan o'sha paytdagi Somoniylar saroyining va davlatining ulug' bir shoiri va bu safarda amirga hamrohlik qilgan ustoz Abu Abdulloh Ja'far bin Muhammad Rodakiyga murojaat qilishadi. Rodakiyning ta'siri juda ham kuchli bo'lgan ekan. Agar boshida Abu Abdulloh Rodakiy Samarqandda ta'sil olayotgan davrida yoshligida Nasr bir agar uni taklif qilgan bo'lsa saroyga keyingi davrlarda u Ismoil Somoniy davrida ham saroyda bo'ladi. Ahmad Nasr davrida ham saroyda bo'ladi. Nasr II davrida ham shu Somoniylar xizmatida bo'ladi. Va bir ham saroy shoiri sifatida, ham bir xalq va millat shoiri sifatida ana shu 9-chi asrda yuksak darajalarga erishadi. Hali u paytda Amiru Shuaro yoki Maliku Shuaro degan unvonlar rasm bo'lmagan, ammo ana shu vazifani, ana shu unvonni Amir Abu Abdulloh Rodakiyga nisbat berishgan va shu maqomda bo'lgan ekan. Ya'ni barcha shoirlarning ustozi, shoirlarning rahnamosi sifatida tanilgan. Shunda ana shu masala bo'yicha unga murojaat qilishadi. Rodakiy bu masalani, ya'ni amirni Buxoroga qaytarish va amir orqali butun sipohilar va arkoni davlatni Buxoroga, vatanga qaytarish maqsadida bir go'zal bir qasida yozadi. Bu qasida Bo'yi Jo'yi Mulyon degan nom bilan mashhur, yo qasida-i Mulyon ham deyiladi va bu qasida zohiran qaraganda Amir Somoniyni madh etadi, maqtaydi, ko'klarga ko'taradi, ammo aslini olganda bu qasidada buyuk bir vatanparvarlik, vatanga bo'lgan bir sog'inch hissi, Buxoroning
büyüklüğü, uluğluğu, paytaxtının uluğluğu, Buxoro medeniyeti, tarihi ve halkının uluğluğu kuylangan. Fors, Tojik şeriyatı uluğ bir şeriyat. Ama vatan doğrusudaki bu derecede güzel bir şiirini kamdan kam uçratış mümkün. Ve bu birinçilerden bölüp Rudaki ana şunday vatanperverlik tuyguları bilen sorulgan bir güzel bir kaside yazadı. Bu nomigigini kaside. Aslında olganda bu Buxoro kasidesi. Vatan matı. Amirning matı emas, balki vatanning matı. Bu yujuyi muliyan ayat hami, yad yari mihriban ayat hami, mir mah hastu Buxoro, asman, mah suyi asman ayat hami, deb boshlanadi ve oxirigacha ana shu Buxoro, ana shu yurt ulug'vorligi kuylanadi. Ana shu bo'y joy muliyon, ya'ni muliyon joy bori haqidagi go'zal bir qasidasini amir oldida huzurida o'qigandan keyin buni oddiy o'qimaydi u. Buni bir improvizatsiya qilib, bir musiqiy tarzda, musiqiy asboblardan foydalangan holda bir hafız derecesi de oku beredi. Oku bergenden ki Nasr-ı Somoni şu bunu işitip cüdem kattık tasırlanıp gider. Ayetişleri karagende ayağla yelen örneğinden turup çadırdan taşkari çıkıp otga mingeneyken ve kettik Buxoroga degeneyken. Abu Abdulloh Rudaki taxminan 858-yilda Panjrudak qishlog'ida dunyoga kelgan. Favqulodda qobiliyat sohibi bo'lgan Rudaki 8 yoshida Qur'oni Karimni xatm qilib, hofizi Qur'on darajasiga yetgan. Manbalarga ko'ra, Buxoroga safar qilishdan avval Samarqandda tahsil olgan Rudaki shahar qozisidan hadis ilmini o'rgangan. Ziyoli bir fozil bir insonlar oilasida dunyoga kelgan ve otasi ham ilm fanga juda katta e'tibor bergan, o'g'lini ta'lim olishiga, kitob o'qishiga, ma'rifatli bo'lishiga intilgan. She'riyat bilan shug'ullangan, adabiyotni o'rgangan, arab tilini va boshqa tillarni o'rganishga harakat qilgan. Rudaki 8 yoshida barbat, ud chang chalgan, nay chalgan, kuylash qobiliyati borligidan mavjud bo'lgan va bu sohada u ustozlik darajasiga ham erishgan. Juda ham bir yoqimli ovozi ham bo'lgan. Undan tashqari 8 yoshida ruhdagi Qur'oni Karimni yod olgan va hofizi Qur'on sifatida ham tanilgan. Shu jihatdan ruhdagidagi qiroat va icra usulleri judayam güzel bo'lgan ve u şiir o'qiganda ham, Qur'oni Karim qiroat qilganda ham hamma eshitgan ve tinglovchilarni katta bir ta'sir ostiga olgan. Biz bilamizki, Rudaki yashagan davr bu Abu Nasr Farobi davri bilan to'g'ri keladi. Abu Nasr Farobi taxminan 10 yosh, 12 yosh Abu Abdulloh Rudakidan kattaroq bo'lgan ekan. Bir davrda ular yashagan, bir davrda ijod qilgan. Yoshligida Rudaki Samarqandga keladi. Samarqand Panjakentdan uzoq emas. Va juda yaqin bo'lganligi va katta markaz, ilm-fan markazi, adabiyot markazi, san'at markazi, tijorat markazi bo'lgani uchun Samarqand keladi va Samarqandda madrasalarda tahsil oladi. Ana shu davrda u yoshligidanoq Samarqandda shohrat topadi. U ilk uning shohratga shu e'tiborga loyiq bo'lishi va odamlar tomonidan e'tirof etilish davri bo'lsa agar, uning ovozasi Somoniy amirlar qulog'iga yetib boradi va ular uni Buxoroga poytaxtga taklif qiladilar. Yosh bo'lgan Abu Abdulloh Rudaki umrining oxirigacha, oxirgi Somoniylar saroyi xizmatida bo'ladi, o'sha yerda ijod qiladi. Abu Abdulloh Rudakini 20 asr sharqshunoslari qadimgi Yunon allomasi Gomer bilan bir qatorda zikr etishgan.
Rodaki hayoti va ijodi bo'yicha o'tgan 100 yillikning yetuk adib va olimlari Sadriddin Ayni, Said Nafisi, Shoislom Shomuhamedov, Bertels, Rasul Hodizoda va boshqalar ko'plab monografiya, risola va maqolalar yozishgan. Rodaki to'g'risida ilk marotiba Alloma ustoz Sadriddin Ayni Ustod Abu Abdulloh Rodaki degan bitta monografiya yozgan va bu monografiya o'z davrida bu katta bir shohrat keltirgan va ilk marotaba u yerda uning hayoti, ijodi va asarlari to'g'risida fikr yuritiladi. Juda ham qimmatli bir tadqiqot, haligacha ahamiyatini yo'qotgan emas. Bundan keyingi davrlarda ki bir oradan ancha yillar o'tib, Eronlik katta olim bir ko'p asarlar muallifi bo'lgan Said Nafisi ikki tomlik asar yozadi va unda Rodaki hayoti, ijodi asarlari to'g'risida tadqiqotlari jamlangan. Ustoz akademik Shoyiston Shomuhammedovning xizmatlarini alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak bo'ladi. Ana shu Toshkent Davlat Sharqshunoslik Universiteti bu paytlarda Sharqshunoslik fakultetining professori bo'lgan va fors-tojik klassik adabiyoti bo'yicha qator tadqiqotlari va tarjimalari bilan mashhur bo'lgan ustoz olimimiz Shoyiston Shomuhammedovning fors-tojik klassik adabiyoti degan katta bir monografik asarlari da ham Rodaki borasida juda qimmatli ma'lumotlar va qimmatli fikrlar bildirilgan. Bu yerda yana bir qancha asarlari Shoyiston Shomuhammedov tarjimasida, she'rlari tarjimasida berilgan, kiritilgan. Ergash Ochilov tomonidan va boshqa shoirlarimiz, tarjimonlarimiz tomonidan Rodakining ba'zi bir she'rlari, qit'alari o'zbek tiliga tarjima qilindi, ba'zi bir maqolalar nashr etildi. Biz Rodakini hali yetarli darajada kashf qila oldik deya olmayman. Til va madaniyat yoki nima nuqtai nazardan adabiyot vorisligi bor. Bittasi yana ikkinchisi aytaylik makon nuqtai nazardan, vatan nuqtai nazardan, joy nuqtai nazardan ham shunga nima deydi vorisilik bor. Rodaki garchi fors tojik tilida ijod qilgan bo'lsa-da, Samarqandda ta'lim oldi, tahsil oldi. Uning kamolot davri va shaxs sifatida shakllanishi Samarqandda kechdi. Samarqandda ilk marotiba katta bir ilmiy, madaniy, iqtisodiy va siyosiy markazda u shaxs sifatida bir ulug' shoir sifatida tanildi. O'sha davrdagi diniy va dunyoviy ilmlarni egalladi va keyingi bosqichda esa Buxoroda u kamolot cho'qqisiga ko'tarildi va butun o'zining bo'ybasti bilan bir mutafakkir darajasi, bir mutafakkir, bir shoir darajasida. Dunyo adabiyoti tarixida miqdor jihatdan eng katta miqdordagi bir adabiyot va she'riyatni ham yaratdi. Shu nuqtai nazardan Rodaki o'zbek xalqi uchun qadrli hisoblanadi. Negaki u avvalambor ana shu yurtda u yashagan, ijod etgan, ta'sil olgan, shu yurtda kamolot bosqichlariga ko'tarilgan. Ikkinchi tomondan esa uning adabiy an'analari keyingi davrlarda o'zbek adabiyoti da ham davom ettirilgan. Biz ko'pincha Abu Abdulloh Rodakiyni bir fors tojik klassik adabiyotining asoschisi deb tilga olamiz. Narsa Eronda ham, Tojikistonda ham, Afg'onistonda ham shu ahvol. Bizda ham xuddi shu fikr aytiladi. Ammo bitta narsani esda tutish lozimki, Rodaki adabiyotga va ayniqsa she'riyatga qo'shgan hissalari, xizmatlari bilan u nafaqat fors tojik adabiyotiga asos soldi, balki u yangi davr, endi o'sha davr yangi davr hisoblanadi. Yangi davr sharq adabiyoti miqyosida ham u katta bir ulkan xizmatlarini bajardi va shu nuqtai nazardan Abu Abdulloh Rodakiyni biz sharq adabiyoti asoschilaridan biri deyishga haqqimiz bor. Rodaki fors tojik adabiyotidagi 3 asosiy xurosoniy, iroqiy, hindiy adabiy uslublari orasida xurosoniy uslub asoschisi sanaladi.
Abu Abdulloh Rudakiy ijodiga sahl mumtani san'ati xos bo'lib, bu zohiran qaraganda go'yo oson, ammo aslida yozilishi o'ta murakkab bo'lgan she'riy asardir. Rudakiy bilan bog'liq bahslardan bittasi uning asarlarining miqdori hisoblanadi. Qancha asar yozgan, qanaqa asarlar yozgan degan bahs ham yotadi. Bu bahs ham 11-asrdan boshlangan. Aruziy, Samarqandiy, boshqa shoirlar masalan bu haqda baytlarida nimalarni aytib o'tgan ekanlar. Ba'zilar bu narsani masalan mana buncha deydi. Rudakiy shuncha bayt qoldirgan deydi. Ba'zilar buncha bayt she'r qoldirgan deydi. Va hozirgacha bu bahs davom etib kelmoqda. Bir xulosa, bir yakun topgani yo'q. Va ammo bizgacha yetib kelgan miqdor Rudakiyning adabiy merosi ko'p emas, afsuski. Va buni masalan aytaylik, bitta kitob bilan xulosa qilish mumkin. Mana shu kitob aytaylik, Eronda nashr etilgan va undan bizgacha yetib kelgan asarlar, ya'ni bizgacha boqiy qolgan asarlari mana shu asarlarda, mana shu kitoblarda to'plangan. Endi bu buyamchi, bu nimalar ham bir to'la to'kis jamuljam holda bizgacha yetib kelmagan. Buni ham biz masalan turli o'sha keyingi davrlarda yozilgan lug'at asarlarida, jumladan lug'ati furs Asadiy Tosi yozgan ekan, u ham 11-asrlar oxirlarida lug'ati furs degan birinchi fors tili lug'atlardan biri, o'sha lug'ati furs asarida ba'zi baytlar Rudakiydan misollar keltirgan ekan. Bundan tashqari Nizomiy Aruziy Samarqandiyning chahor maqolasida ba'zi bir baytlar, mana Qasidai Bo'yi Jo'yi Mo'lyon baytlari, Tazkiratu Shuaro nomli mashhur shoirlar to'g'risidagi tazkirasida ham ba'zi bir baytlar Rudakiyga nisbat beriladi. Va ana shu nimalar asosida 1150-1200 baytlik she'rlar to'plangan va bu she'rlar stilistik nuqtai nazardan va Rudakiy bilan bog'liqlik nuqtai nazardan, uning hayoti bilan, uning ijodi bilan aloqadorlik nuqtai nazardan o'rganib qaralsa, albatta Rudakiyning asarlari ekanligida shubha qoldirmaydi. Ba'zi bir Rudakiyning baytlari, she'rlari bizgacha yetib kelgan nimalari boshqa shoirlar devonlarida yoki ularga nisbat ham beriladi. Jumladan uning bir mashhur bir ruboyisi bor. Mardi nabuvat fitodaro poizadan gardasti fitodi bigiri mardi tugaydi. Ana shu, ya'ni mardlik, javon mardlik, futuvat to'g'risida yozilgan bir mazmundagi ruboyisi borki, buni Pahlavon Mahmudga ham nisbat berishadi, lekin aslini olganda ko'pchilik tadqiqotchilar bu Rudakiyniki ekanligini ta'kidlashadi. Gap shundaki, futuvat yoki fatihlik, javonmardlik harakati bu ancha oldin Xorasonda boshlangan bir harakat bo'lib, Abu Muslim Xorasoniy harakati bilan boshlangan bu narsa. Keyinchalik bu tasavvuf ta'limoti shakllanayotgan bir jarayonda Xoroson va Movarohnarda fatihlik yoki javonmardlik ham ana shu tasavvuf g'oyalari bilan qo'shilib ketadi va futuvat degan nomni oladi, fatihlar degan nomni oladi. Va bu jarayondan o'sha davrda yashagan, ayniqsa 9-10 asrlarda yashagan ko'pgina mutafakkirlarimiz, shoirlarimiz albatta bahra olgan va Rudakiyning nafaqat bu baytda, balki juda ko'plab she'rlarida, baytlarida biz javonmardlik g'oyalari, ya'ni futuvat ahlining g'oyalarini mushohida etishimiz mumkin. Saxiylik, javonmardlik, jasorat, birovga, odamlarga yomonlik qilmaslik, ularga doimo g'amxo'r bo'lish, odamlarga xayrxoh bo'lish, insoniyat uchun xizmat qilish, insonparvarlik g'oyalari Rudakiyda juda ham kuchli. Uning ko'pgina she'rlarida biz javonmardlik va insonparvarlik g'oyalarini mushohada etishimiz mumkin. Shu nuqtai nazaridan ham bu
ana shu ruboyi ham til uslub nuqtai nazaridan ham she'riy mahorat nuqtai nazaridan ham va ham g'oya nuqtai nazaridan ham Rudakiyning she'ri bo'lishi ehtimoli kuchliroq. 11-chi asrda yashab ijod qilgan yetuk shoir Unsuriy o'z davrining ulug' shoiri deb tan olinsa-da, Rudakiy g'azallari darajasidagi g'azallar yoza olmasligidan shikoyat qilib, uning uslubini Rudakivar, ya'ni mahorati bobida sir sinoatli, anglab bo'lmas deb ta'riflagan. Bu g'azallar o'zining yetukligi bilan, mukammalligi bilan, kamoloti bilan alohida ajralib turadi va biz bir narsani hisobga olishimiz kerak. Rudakidan oldin ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 300 yil oldin fors tojik adabiyoti shakllanib boshlagan ekan. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 250-200 yil oldin va Rudakiyning 9-chi asrda 10-chi asr boshlarida zuhur topishi, zuhur ko'rinishi va adabiyot maydoniga kelishi va bunday mukammal janrlarni yaratishi masalasi ancha mulohaza qilishga chorlaydi. Negaki ana shunday ham qasida janrining mukammal variantlari, ham g'azal janrining mukammal variantlari, ham ruboiy janrining mukammal variantlari, ham qit'a, fard, masnaviy kabi janrlarning mukammal variantlarini biz Rudakiyda ko'ramiz. Va bu bizni shu narsaga fikrlashga chorlaydiki, demak, Rudakiydan oldin ham bu adabiyot mavjud bo'lgan ekan. To'g'ri, Rudakiychalik shakllanmagan bo'lishi mumkin va bu darajada bo'lmagan bo'lishi mumkin, ammo mavjud bo'lgan. Ammo Rudakiy ana shu janrlarni, ana shu qasida, g'azal, ruboiy, qit'a, fard va masnaviylarni janr darajasiga ko'tara olgan. G'azalni qasida tarkibidan tortib olib, alohida bir janr sifatida tanilishida ham Rudakiyning xizmatlari katta hisoblanadi. Rudakiy g'azalning eng mukammal variantlarini yaratgan. Uning ichida biz masalan nasib, tashbih, tag'azzul kabi masalan gurez degan o'sha qismlari bor qasidaning turli-turli qismlarini ham ko'rishimiz mumkin. Keyingi davrdagi Unsuriy, Manucheriy, Farruxiy kabi Kisoiy, Marzaviy kabi yoki boshqa shoirlarning biz ijodida g'azalning eng go'zal namunalarini, jumladan Adib Sobir Termiziyning qasidalarida ham ko'rishimiz, g'azalning, qasidaning mukammal variantlarini ko'rishimiz mumkin. Bizgacha yetib kelgan merosning o'zi ham Rudakiyning naqadar bir buyuk bir daho ekanligini, ham tafakkur nuqtai nazaridan, ham shoirlik mahorati, she'riy mahorat nuqtai nazaridan ham ulug' bir shoir va mutafakkir ekanligini namoyon etadi. Va undagi aytaylik bir qasidai Bo'y Joy Mulyon degan asariga undan keyingi va hozirgacha bo'lgan shoirlardan 150 dan oshiq naziralar bitilgan. Shartmalar mavjud va bu ham Mavarona, Xorazon, Eron, hozirgi Afg'oniston, Hindiston, Pokiston, hozirgi Tojikiston, hozirgi O'zbekistonda ham ana shu Bo'y Joy Mulyon oyat hami qasidasiga o'xshatib qasidalar yozilgan. To'g'ri, bu qasidalarning mazmunlari turlicha, g'oyalari turlicha, uslublari boshqacha, ammo aynan ana shu g'azal qofiyasi, ana shu g'azal vazni asosida yaratilgan, ya'ni tatabbu asarlar hisoblanadiki, buni albatta hisobga olish kerak. Abu Abdulloh Rudakiy 942 yilda vafot etib, tug'ilib o'sgan Panjrudak qishlog'ida dafn etilgan. Shoir o'limidan 1000 yil o'tib, uning qabri topilgan hamda sag'anasi uzra maqbara barpo etilgan. Uning asarlari ichida Qasidai Piri degan asari bor. Bu Qasidai Piri uning shoh asarlaridan biri desak xato bo'lmaydi va unda biz Rudakiyni yoshligi va qarilik chog'i qiyoslanadi, taqqoslanadi va bu tabiat hodisalari bilan, tabiat ashyolari bilan birgalikda, uning natur filosofiyasi bilan birgalikda uyg'unlashgan holatda bitta-bitta sanab o'tiladi. Va juda ham go'zal tashbihlar bilan, go'zal istioralar bilan, go'zal tasvirlar bilan bu
qasida keltirganki, odam uni qayta-qayta o'qigisi keladi. Va butun Rudakiyning tarjimi holini ham bu yerda ko'ramiz, bayon qilingan. U bir paytlar qanday bo'lgan, qanday shon-shuhratga ega bo'lgan, qanday shakl shamoilga ega bo'lgan va keyin nima bo'lgan. Va bir tushkun bo'lgan bir holat edi. Saroydan xafa bo'lib chiqib ketgan bir davrida yana o'zining ona qishlog'iga qaytib borib bir xilvatda yashayotgan bir chog'ida qarigan, keksaygan, ko'zlari ojiz bo'lgan holatda umrining oxirgi davrini o'tkazgan boshladi. Ana shu davrlarda yozgan bo'lishi ehtimoli bor desak bo'ladi va yana masalan eng muhimi u shu paytgacha nasriy tarzda mavjud bo'lgan Kalila va Dimna degan uni ildizi borib Hind adabiyotiga taqaladigan Kalila va Dimna asarini ilk marotiba buni demak Rudaki nasriy yo'sindan uni nazmga keltiradi, nazm holatiga bir masnaviy sifatida masnaviy Kalila va Dimna nomi bilan yozadi va bu ham katta bir masnaviy bo'lgan ekan, afsuski bu masnaviydan uni kamdan kam baytlar bizgacha yetib kelgan. Ana shu baytlardan ham bu masnaviyning Kalila va Dimnaning qanchalik bir pand, hikmat, hikoyatlar bilan boyligi va Rudakiyning dunyo qarashini biz sezamiz, uni ko'ramiz. Umuman olganda Rudakiyning keyingi davr adabiyotiga 11-chi asrlardan boshlab bu yog'i to 12-chi, bu yog'i to Jomiy va Navoiy davrigacha bo'lgan adabiyotda katta bir ta'siri bor. Uning badiiy an'analari, adabiy an'analari keyingi davr avlodlari tomonidan yana davom ettirildi, rivojlantirildi. Ayniqsa uning qasida navislik, g'azal navislik, qasidaning turlari ko'p. Shikoyat qasidalari bor. Qasida shikvoya deyishadi. Vasfiya qasidalari bor, mathi qasidalari bor, tabiat qasidalari bor va hokazo hokazo. Ana shu qasidalarning turlari ham Rudaki ijodida ko'zga ko'rinadi. Bundan kelib chiqadiki, Rudaki qasidaning bir qancha turlarini ijod qilgan ekan. Va keyingi davrdagi 11-chi asrdagi adabiyotda biz ana shu qasidaning turli shakllari, ko'rinishlari ko'rishimiz mumkin. G'azal ham xuddi shunday. G'azalda biz Rudakiyni ikkita holatda ko'ramiz. Ba'zi bir g'azallarda syujet bor, mavjud. Ba'zi bir g'azallar esa har bir bayt mustaqil o'xshab ketadi yoki 4 ta bayt bitta mavzuga, bitta nimaga bag'ishlangan bo'lsa, ya'ni 2 ta bayt yoki 1 ta bayt butunlay boshqa bir mavzuga oid bo'lgan bir fikr bilan yakun topadi. Shunday qilib, g'azalni ham ko'proq biz demak, syujetli shaklini, tarzini, manzarali g'azallarni biz Rudaki ijodida ko'rishimiz mumkin. Ruboyda esa unda biz ham ishqiy ruboylarni ko'ramiz. Ham falsafiy ruboylarni ko'ramiz. Ko'proq biz bu yerda bir mutafakkir, bir faylasuf simosini ko'rishimiz mumkin. Juda ko'p joylarda o'qiladigan Rudaki she'ri bor, bayti bor. Jahonning shodligi yig'ilsa butun do'stlar didoridan bo'la olmas ustun degan baytlari haligacha o'z ahamiyatini, o'zining o'zi samimiyligi bilan go'zalligi va latofati bilan ahamiyatini yo'qotgan emas. Men o'ylaymanki, Rudaki bizning mintaqamiz adabiyotida, forsiy va turkiy she'riyatda va hatto bu ma'lum darajada arab adabiyoti va she'riyatiga ham ta'sir yetkazgan. Ana shu orqali hozirgacha davom etib kelyapti va hozirgacha u yashayapti. Biz bilan bizning tafakkurimizda, bizning ijodimizda bizning aytaylik adabiyotga bo'lgan muhabbatimiz, insoniyatga bo'lgan muhabbatimiz, vatanparvarlik g'oyalarimizda haligacha biz bilan yashab kelyapti va Rudaki men o'ylaymanki, bundan keyingi davrlarda ham hali yashaydi va uning asarlari, uning g'oyalari bashariyat uchun xizmat qilib keladi. Rudaki ijodiy merosi durdonalari asrlar davomida dunyoning ko'plab tillariga tarjima qilinib, hayoti va faoliyati bir qator mamlakatlarda zabardast olimlar, tadqiqotchilar tomonidan o'rganib kelinadi.